Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat uz kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun 29 iyul hafta kuniga bugun shanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deo Textilning oldigi o'sha mashhur obunachilarimizni chuqur qalbidan o'rin olayotgan Abdumalik boy akamizning fermasida. Assalomu alaykum. Taroziga ham, metriga ham cho'chimaydigan. Eng qizig'i naqd portlatayotgan haqiqiy geroy desak bo'laverasiz aka. Sen maqta olmadim aka. Yo'q, meni maqta o'rin qo'ydi, maqtasi oshib ketadi. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bu safar vobshim bronza deganlari kelibdi-yu aka. Portlatdilar kanta YouTube'da aka. Hali necha portlatamiz aka? Katta joningiz sog' bo'lsin. Narxlar qanaqa bo'ladi aka? Obunachilarimizga boshida. Narxlarimiz endi to'g'risini aytganda oshib qoldi. Endi bizga eski narxda bo'ladi aka. O', ana gap yo'q aka. Yaşayın. Allah kahrolasın aka. Hurmatli obunachilar, sizlarga necha partiya ko'rsatamiz? Hop, aka hozir 3 partiya ko'rsatamiz aka. 3 partiya. Birinchi partiyada Vobshim chempionlari. Ha, ola ko'k, sariq, sariq. Arashammi bu nima deyapti endi akalar? Vobshim voydod deganlari mana. Aralashib ketgan onam. Qarang aka. Danaylar aka. 11 ta bo'lish kerak aka bu. Bular, yo, Vobshim soni nechta ko'rsatadiganimiz obunachilarimiz. 80. Hop, 52 ta bo'lsa 80 80 ikkita bo'ladimi? Xullas 80 tadan oshiq ekan. Ha, 80 tadan oshiq. Yaqin. Aka, mana mana boshlashda. Birinchi partiyada bayog'ini olsin. Hozir sotating. Birinchi partiyada mana shu olalar, ikkinchi partiya qoralar, uchinchi partiyamizga mana edil bay arashalar. Qarang aka, hali charchog'i chiqqan yo'q, yotishini qarang aka. Mashalloh. O'ta go'zal chiqqan yo'q, yotdi aka. Shu bomba video bo'lar ekanda, hurmatli obunachilar, xotirjam mana endi kechib qoldi. Xotirjam videoni ham boshlab ko'raverasizlar. Biz videorolikni boshladik. Bitta-bitta layk bosib qo'yasizlar mana shu Abdubanli akamizga. Qani? Abdubanli Abdujon, tuzaymiz suka? Qo'ydi yomon nishovob suka. Mana ayamotda ham aka bitta jannoni bor aka. Uh, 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 uh. Qarang. Voy dog'di. Qo'y var. Yuraydi, yuraydi o'ynatib yuboradiganlari mana. Hurmatli obunachilar. Dalaga solat-a. Dalada yurgan, hali yem yemagan jonivorlar. Qarang. Qozig'inligini qarang. Aniq boqilgan 2 40 da kelib tushdi aka, qo'y. Tushunarli. Hozir necha bo'ldi soat? Qo'shib yuboringchi nima? 1 soatmi? 1.5 soat dam oldi aka. Aha. O jonivor. Mana hurmatli obunachilar, arashan. Xo'p, buni ichida mana ko'klari ham bor ichida. Ash ko'kini qarang, kallasini qarang aka. Bu botaganmi? Ko'kni kallasini qarang aka. Kaltaguzda bo'yinni ham qarang aka, uzun kalta bas. Yashing. Bularni taroziga qo'yib bir o'lcham netamizmi aka? Aka, metrimiz chetda, tarozimiz chetda. Bo'laveradi. Yashin. Hurmatli obunachilar, o'ta polvonlar. Tarozini olib kel. Bir partiya, bitta odamni qo'y, xudo. Olib kel chemakka. Salqinga olib kelaver. Salqinga olib keling, nima? Po'latjon. Olib keling. Obunachilarimiz kutib qolmasin, operativni qimillaveramiz. Bo'l, tez-tez qimillaveramiz. Hozir 3 partiya qo'y chiqaramiz. 3 metr. 3 ta, u minut ko'payib ketmasin. Mana aka. 80. Ajoyib. 77, 78 ham deylik. Farqi yo'q aka. Mana. 77, 75 plus ekan aka. Bossing-da, bossing. Ana, 75 plus ekan aka. 75 ham aka. 75 mana. Loba. Qo'y beringlar taroziga. Bunda raqa hayda. Hop, 60 kilo ekansiz. Endi tarani bosib qo'yaman. Endi 50 gram, 5 gram oqa-baqa bo'lyapti. Qani? Hop, mana tarozi chista akalar. Tinib, hech kim yaqinlashgani yo'q. Yaqinlashmay tursin ham. Ayağını op beyasa aka shuni. 52 kilo. 52,5 kilo ekan mana. Tiniq. Qo'ying, qo'yib yuboring. Xulab olmay ta tikka turib. Aka issiq qattiq bo'lyapti aka. Hozir tez tez tez. Suv olyapti aka. Ushlab turing o'zingiz xolis. O'zim ushlab turibman aka mana. Mana dortaverga Jasur aka. 70 plusmi? 75 plus. Tepadan olavering, tepasidan oling. 75 plus ekan aka. Bo'l. Bo'yini ko'ringchi. Agar pisib olmasa. Tek, tek, tek jonivor, tek. 75 plus. Mana aka. Pisgan holatida ham aka olib qo'y. 75 plus. Bo'l. Ko'taring. Toring. 52 kilo keldimi nariga? Aka. Aka kilosi yaxshi, xudo xolasa aka. O'ta go'zal. Qani, bunisini ham bitta ko'raylik-chi. Oyog'iz ham qaltirab ketyapti-yu, boy aka. 53 kilo. 53. Go'zal. 53. Bu ne hamshi? Metrini usha, bitta qo'yinda. Usha, nima? Juni kirmayaptimi deyman, juni yo'q, ushalmayapti. Ha, mana, aka, mana. Bo'ynidan qo'yadimi axir? Yelkadan qo'yasiz-ku. Necha, o'zingiz aytavering? Aka 80 ekan, aka 78 hisoblayveramiz aka. Har doimgidek. Xo'p, 75 plus ham deng. Ha, bo'pti, xo'p.
Ana ki? Ana. 75 ekan bu aka. Tana. Hozir qo'y beray taroziga. Adashib ketdingiz. Bo'yin metda bo'lmaydi aka. Ha. U aytdi, obunachilaringiz bo'yindan qo'yayotganda o'ynama. 1 sm obunachilarimga yon bosamanda aralashmay turaveray. Qani? Bo'yindan qo'yayotgan ishmasin? Hoppa, 49 kilo. 49 kilo ekan aka. 49 kilomi? Ash qo'ydi ham bitta qo'y beringlar, o sarg'ida ham. O uyib bular uchishini qarang aka. Voy. Oz kelib. Oxu bo'ldi. Mana qo'ydi ham bitta qo'y ber. Kichikrog'idan hisoblab. Qani? Ash qo'ydi ham bitta qo'y ber. Kichikrog'i bu? Yo'q, kichikrog'i bas, o'rtasi aka. O'rtasini taroziga qo'ying. Bo'yi ham o'shanaqa chiqatdi aka. Ha. Obunachilarimiz kutib qolmasin deyapman. Ko'rib olasiz. Chiqing. Osh. 44, 43 o'shanaqa o'ynayapti aka. Ha, bo'ldi aka. Qo'yib oling. Abdumali aka? Bu aka. Optim yetdi, bahosini ayting aka. Bo'ladiganini aytaveray aka. Bo'ladiganini ayting. Hali vaqtimiz o'tgan safar cho'zilib ketib qoldi aka. Cho'zilib ketib qolyapti aka hozir. Aka 2 million 300 mingdan qilib beraman aka. 2 million 300. Ha, ko'ryapti o'zingiz aka, 5.5, 5 qilib aqa-baqa chiqarinyapti o'zi. Shu, buning ichidagi 3 donami ekan aka, kichkinasi bor aka. Bu yer bitta sariq bor, u qarang, tushuna aka. Sog'lomligini aka dalolatda aka, sog'lomligini. O'ynab turganini olaverish kerak aka. Tushunam. Aka uni kichkinasiga qanchadan qilib berasiz? Kichkinasini tushib ham beraveraman aka, 21 dan bo'ldi. Bitta, ikkita. Xo'p, yana bitta olasi bor, 3 ta kichkinasi bor aka. Tushunam. 3 ta kichkinasi bo'ldi, 21 dan aka. Yashing. Lekin kattalariga aka, hozirgi aytgan narxingizdan obunachilarimizga men tortishmadim, endi o'zingiz ham hali yaqinlashtirib aytdingiz, ozmas tushib berasiz-a? Bo'ldi, xo'p. Bo'ldi. Tushundim. Ikkinchi partiyaga qaysilar chiqaramiz? Saralar chiqaramizmi? Alo, qoralar chiqarib beraylik aka. Keyin sariqlar chiqaraveramiz, endi bir yarashanlar. Ketdi aka. Obunachilar mana ikkinchi partiyani chiqarishdi, boshladik. Qirg'iziston Bishkekmi, Jallobodmi? Jallobod aka. Jallobod, ha? Ha. Jalloboddan keltirilgan qo'chqorlarimiz. Ash tomonga bittalarni turib olib o'tib ketdi ana qo'y. O'tkizing endi baqa. Tushaman deyapti-yu bular. Oho. Dumbalari lapang-lapang qoryapti-yu bularni boy aka. Aka, illigi borku, shuna illigi baqovat ekan aka qo'ylar aka. Aha. Aka, tam beraman. Bittasini yungini ham olib qo'yibsiz aka. Ha, yungi olingan aka. Xo'p. Batta soni nechta boy aka bularni? Xo'p, soni aka batta 40 nechta edigina. Xo'p, hatto 10 ta chiqqan bo'lsa, boring 40, boring 45 ta bo'lishi kerak aka. 45 ta atrofida. Tarozimiz tayyormi? Taroz tayyor aka. Obunachilarimizga tars-tars gapirgandan, mumuncha degandan tortib ko'rsatib bering. Bitta olni qo'yladi, shunday ko'rsatib bering aka. Yurishini, aka atrofini. Lekin lichinasi hali bo'lgan, yo'q bo'ladi aka. Lichinasi bo'lgan. Lichinasini qilinadi aka. Bittasiga ko'rsataylik aka. Qo'yonda juni yo'qligini ko'rsating aka obunachilaringizga. Voy dod deyapti-yu. Ko'rsating aka qo'ydi. Yashin, yashin. O'zimizga. Ular ham ashyo zo'r narsa aka. Yelkani qarang. O, yelkasini aka. Bomba yo aka. Buni qarang. Ajoyib. Qarang. Aka mana aka juni ham yo'q. Ko'ring aka belini. Bu o'shanda mana yelkani o'shay mana. Sizning qo'lingiz 25 shu aka, bitta yelkasini men. Ha, to'g'risida. Mana 22. O'ta go'zal. Taroziga. Mana aka. Bo'yini. Shu. Men o'zini o'shayman aka. Mana. Necha? 70. 8 kelyaptimi? 79. 78 aka. 78 aka. 75 plusda endi. Xo'p. Mana. 73 74 aka. Bo'ldi. 71. Taroziga qo'yib beringlar birovlar shuni. Hakkatda taroziga olib keling, nima? Aka shu 1 sm, 2 sm aka aqabaqa bo'ladi aka. O'lchovda. Ha, taroziga shunday qo'yib tashlayveringlar aka. Bo'ldi aka. Obunachilarimiz kutib qolmasin. Xo'p. 53 kilo plus aka. Qo'yib yuboring. 53 kilo. Yelkasi ham o'rta. O'ta go'zal. Yelkani ham qarang. Qani bosingchi, nima? Abdubannobjon. 52 yarim, 52 kilo. Ha, yarimini hisoblamang aka. Sal kichkinasidan ham bering. Siz tanlaysiz aka, kichkinasini aka. Yo, endi kichkinasini tanlaysiz aka. Bo'ldi aka. 52 ekan-da bu ham. Standart, standart yelkasi bo'y aka. Hali yelkasi katta deganim. Nima bu, haligimi? Hali yelkasi katta dedimmi? Bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Aba. Qo'zilarni. Kichkinasidan ushlab kelinglar. Mudarlari. Chashi qirmani ham ushla kichkina vaqtida. Bir 4 oy, 5 oy boqilsa, yangi yilgacha ham deng, ha? 53 kilo, go'za. Qo'yib oling. Hali haqiqatda zo'r. Zo'r narsa. Bekor tanlamagan ekanman, aka. Yunga olingan mana. Mana kichkinasi deyapti o'zingiz aka. Kichikroq mana. Hoppa. Tak. 47, 46 o'ynayapti. 47, 46. Kichikrog'imi bu? Mana. Eng kichkinasi. Ichki videoda shunday kirib ketadi, ko'raverasiz. Qonini qarang buni, jonivorni. Nima yegan bu?
B'de fakat B'de gider ki bizde. Top yani bol den de ahır gitse. Ya tohten yine bir tane de kişi nasıl yapıyor ki? Koy varın. Yine kişi nasıl den? Mana. Sirağdan tanlayan ki. Mana ki kaşka körüp olursan ki. Doğru, kichkini ekan hakikatda. Qani, ichida yo'qib bo'lyap. Ol endi men Abdubanni opjon. Qo'yinchi, mana shu oxirgisi, keyin narxini aytamiz. Obunachilarimiz ko'p kutib qolishmasin. Bizim musofirdan ham kuzatayotganlar bor Abdumalik aka, o'shilarga chegirmalar qilib beryapsizmi aka? Chegirma bo'ladi. 42 kilo. Qo'shib yuboring. Qo'shib yuboring-da mana shuni. Ana shuni bitta qo'shib yuborganda ko'ring aka. Ko'rdingizmi? Eng kichigi mana, hurmatli obunachilar, eng kichigi ham 42 kilo keldi. Abdumalik endi gap sizda qolyapti aka, optimga. Bahosini ayting. Bularini aytaveray aka. Bularini ayting. Bo'ldi, 2 million 100 mingdan aka. Obunachilarimizga ozgina skidka qilib berasiz, o'shunda ham. Bo'ldi, hammasini olsa aka. Tortishmayapman, o'zi chiroyli aytayapsiz. Bicha-bicha tushib beraman aka. Gap yo'q. Bo'ldi aka. Baraka topsin aka. Ayniqsa musofirda yurganlarda, keyin-keyin 2-chi o'rinda nimalardi? Bitta yarim toladiganlar bor-ku, qiynalib ular ham. Aka, bunaqa qo'limdan kelgancha aka uyiga yetkazib beraman bitta olsa ham. Faqat bizga kutadi aka. Bitta qo'ydi aka 350 ming, 400 ming, Toshkentga 700 mingga dora boradi aka. Bunaqa qilaman, bitta qo'yni chiqarib yuboralmayman aka. Ikkita qo'y chiqarib yuboralmayman. Lekin kommentariyada agar o'tgan safar kommentariyalar o'qigan bo'lsangiz, o'sha bitta ikkita oladiganlarga ham ilojini boricha narxini tushirib bering deb harakat qilib aytishyapti. Voha tomonga ham, voha tomonga ham qilinglar ishda aka. Bundan keyincha harakat qilamiz aka. Mashina muammo xolos aka. Baraka topsin aka. Endi katta kichigiga qarab turib 50 ming 100 ming rol o'ynaydi aka. Xo'p, patta hozir qarang. 42 kilodan boshlab 53 kilogacha keldi mana ichida aka. Tanlab olsa endi o'shunaqa qanchagacha rol o'ynaydi? Aytib bering shularni ham. Xo'p, tanlab olsa aka, xo'p, 21 danmi? Bo'ldi. 23 dan aka tanlab olaveraman aka. Zo'rini qilin. 19 dan men o'zim chiqarib beraman. U ham aka 5 taga dor aka. Bo'ldi. Undan og'iga o'tmaydi aka. Undan og'iga kattalari qoladi. Agar qarang, 23 dan aka 5 taga dor tanlab olaveradi aka. Yashin. Bitta bitanta tanlab olsa aka bo'lmaydi aka. 5 taga dor aka 23 dan bo'ldi. Xollaganini xolasa tanlab olsin, xolasa chiqarib ber. Mana obunachilar hammasi bir tekisda mana videoga olyapmiz mana. Tana. Hech ichida bir yo'tal kuchkuri bo'lsa ham mobodo nimasi bor, garantiyasi bor xudo xolasa. Lekin hozir bularni ichida sinovdan o'tdi. Yaxshi. Ha, yedi aka, yedi jicha, yedi aka. Yemadi bas aka. Yedirdim aka. 1 soat, 1 yarim soat yedirdim aka. Bular endi yaylovda yurganda, uyda narsalariga bir kechki shunaqa baqa moslashatdi sekin. Yo, oxirga kelyapti aka. Oxirga kelyapti aka. Tushunarli. Xo'p, endi 3-chi partiyani ochib ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana 3-chi partiyani chiqardik. 3-chi partiyani mana ko'rib turganingizdek, tepadan olyapman. Hech qanaqangi bir yaqindan. Aka, yeyishini bitta olib qo'ying aka. Endi yeyishni boshladi aka bular. Bular-a? Ha. Nechta soni batta Abdumalik aka? Batta 30 ta aka. 30 bosh. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor aka. Hurmatli obunachilar, v общем, voydod Buxoro deganlar mana, xudo xolasa. Qirg'iziston Jallobodda mana yo'talyapti ekan aka. Ikkorani qilib qo'yamiz aka. Endi yo'tali aka shabadan ashdan kelib chiqadi. Yarimtasida bor-a? Ha, bor. Tushunarli. Raketa dumba. Raketa dumba. Dumbalarni qaradim akalar. V общем, bitta yurishini olib qo'y aka. Hay. Mana qarang, mana kallasi ham bo'lacha ekan aka. Avon parvoda aka. Avonga tortgan ekan. Haydanglar endi bu tomonga. Tiniq, hammasi tiniq aka. Aka, bular ham o'tdi o'shunaqa ekan-da, qoralardaqa. Buna deylik aka, qarang. Bir Jasur aka. Bir 2 kilo kam aytaveraylik aka. Hali xijolat bo'lmas ekan aka. 40 dan 50 ga dor hisoblaylik aka bo'pti. 40 kilodan 50 kilogacha. Hali 45 dan 55 kiloga deb turib vahima qilganda aka. 40 dan hisoblaylik bo'pti aka. 40 kilodan hurmatli obunachilar 50 kilogacha oldi mana. Ko'pi katta lekin. İçide aka çıksa bir 3 2 hop 1 2 ta boring 3 ta. Boring 5 ta deylik aka. 5 ta maydasi chiqadi aka. Tushunarli. Chiqsa. Qolgan hammasi katta. Ha, katta. 45 tepasida qolgan. Ha, qolgan 45 tepasida aka. Yashing, tanjoningiz sog' bo'lsin. Mana mash qo'ydim kichkinalarga hisobladim hozir aka. Ko'rib oling. 5 ta 6 ta ham deyan aka kichkinasini. 5 ta ham 6 ta ham yuboramiz aka. Qolgani katta baquvvat narsalar mana akalar. Lekin udarlari. Liniya aniq aka. Zot aniq aka. Edilbay. Ha, Edilbay Arashan, Faroda hammasi aka. Xullas bomba yuradi o'ynatadigan. Ha, haliga xashak qo'y bo'lsa ekan aka, u boshqa narx bo'ladi aka. Hali sarg' ekan deb aka, narxini oshirib olish degan gap bas aka. Buni 2.5 milliondan demayman aka. Xo'p, narxini aytingchi aka, sal haqiqat. Bo'ladiganini aytaveray aka. O'zi videoyimiz ham aka cho'zilib ketib qolyapti aka. Qo'shda. Ayting. Aka, bo'ylari aka pas 70. Eng pas 70. Ha. Oldagi 70
bana 78 yadır ake, 85. 78 yadır. 2 milyon 200 min ake, hamasını alırsa içeriden otu veremem ake. Yaşayın. Yani tallav alışıya kançadan kanca geçer, rancısa kalırdı ake. Haydi ence bu tamamen. Tallav alışıya ake. Onlar olsa ot çekili. Ake. Ot köygürü var ya. Kiçkinelerine ake 1 milyon 900 min ake veremem ake. 6'da çıkar veremem uzun. Kiçkin tallav. 5'de desem buna mağaz ake. 6'da uzun çıkar veremem ake. Hop. Kottalar ake ake, şimdi koşuşadı, tallaş yakarab. Aha. Babur şimdi zorunu tallav yaptı ake. Odamlar ha? 200 zorunu bakış geletti. 200 bin ake. Mali rais takıladı ake. Yapıyor. Yangi partilerimiz kaçan geledi abi? Yangi partiye huda olasa düşenbeye kirip geledi inşallah. Yaşayın, tancağınız sağ olsun. Akele bana, BM'ler alakaya çıkarsa telegram var. Musafir yürgen kükelerimizden, şette yürgen kükelerimizden alakaya çıkıp menge minç acirete beni indiseleyin, uşuna acirete belge koyup kireskelenizi yapıp verişadı. Huda olasa uşa tellegen koyulayın, hana dolarızı kirip aradı. Bırakmadı Abdümelekemiz sudan jalı bağlı çıkan yok, ilahim çüşmesinden. O gengeyim, sot gengeyim, Allah barakasını verirsin. Sağ olayım ama Abdümelek'e. Ake, okay, barakat olsun. Bu kadar sen keliş olsun, ake? Keliş olur, keliş de yakışı bulur, ake. Tancanız sağ olsun. Hemen gelme.